Sizlar do'stlar, yordam so'rayman. Iltimos, yordam qilingizlar, qo'limdan hech nima kelmayapti. Bo'lib qolganlar. Qani shunga to'xtalib ketmayapti. Jigar zo'rlik bilan og'riyapti. Iltimos, qo'llaringizdan kelsa yordam beringlar. Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Otamiz og'ir xastalik bilan jigar sirroz bo'lib qoldi. Sizlardan yordam so'rab chiqyapmiz. Hindistonga olib borish uchun katta mablag' kerak ekan. Qo'limdan kelganini qildim. 7 oydan beri otam og'ir xastalik bilan yotibdilar. Mana jajji farzandlarimiz, 4 nafar farzandi bor otamni. Otam hali yosh, 46 yoshga kiryapti. Iltimos, yordam qilingizlar, qo'limdan hech nima kelmayapti. Bu farzandlarga hali to'ylar qilib, qizlarini chiqarish kerak. Qo'llaringizdan kelgancha yordam qilingizlar. Kim bo'lmasa duo qilib qo'yingizlar, Allohdan shifo bersin deb.